Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Mavlubek, Savdouz kanalining admini. Do'stlar, bugun yangiliklarimiz keldi do'stlar. Mana bu monster gigant kolonkalarimiz tanishtirib o'tamiz do'stlar. Eng moshli gigantovi kolonkalar, bahaybat kolonkalar do'stlar. Nomerlar ekranda bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Biz esa sizlar uchun dastakasini 12 ta viloyatga kelishgan holda qilib beramiz do'stlar. JBD so'ragan obunachilarimiz uchun, SOK so'ragan obunachilarimiz uchun ular ham kelgan do'stlar. Bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ender, Avcron, JBD, SOK modellarimiz bor do'stlar. Bo'lmasa mana shu kolonkadan boshlaveramiz. Birinchi turgandan 15-26 professional mikrofoni bilan do'stlar. Boshqaruv knopkalari tepada joylashgan. Nihoyatda moshni rezinovi dinamikali do'stlar mana. Ikkita moshni dinamikasi bor, hattoki pishalkasi mana. Rezinovi dinamikali do'stlar. Bahaybat kolonka mana, monster kolonka. 15-26 mana shu kolonkamiz NDR moshni hisoblanadi bu ham. 15-26 mizni narxini 2 million 600 ming so'm qilardi do'stlar. Aksa narxida do'stlar, nihoyatda moshnisi do'stlar. Chiqarishi vashi yorvorishin do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana bu esa 12-26 model. Aka, uka o'xshab ketadi. Ozgina bo'yida farq qiladi, lekin funksiyalari hammasi bir xil do'stlar. Mikrofonlarigacha professional mana, bir xil mikrofonlari. Professional mikrofonlar, nihoyatda qimmatbaho mikrofonlar qo'ygan bu modelga. Ender 12-26, boshqaruv knopkalari tepada. Basvi dinamikalar do'stlar mana, rezinovi basvi dinamikalar. Bu ham o'sha monster kolonka hisoblanadi do'stlar. Hop, narxini esa 2,5 million so'm qilardik do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dastavkasini kelishib qolsak bo'ldi do'stlar. 12-26. Mana bu esa legendarni 70-22 do'stlar, professional ikkita mikrofoni bilan bu ham. E'tibor berasizlar, nihoyatda bir ajoyib san'atkorlarda adashmasam, mikrofondan ham zo'r bo'lsa kerak. Moshni professional mikrofoni bilan va mana bu moshni dinamikasi bilan do'stlar. 70-22 do'stlar. Narxini esa 2 million 300 ming so'm qilardik do'stlar. 70-22 mizni NDR-imizni. Akkumulyator va 220 ga ishlaydi do'stlar. Hammasi. Mana bu esa bu ham aka-uka 70-11. Bu 70-22 bo'lsa, bu esa 70-11. Do'stlar, o'xshab ketadi, dizayn hamma yog'i bir xil. Faqat ozgina bo'yida farq qiladi. Narxi esa anchagina farq qiladi. Professional mikrofoni bor, boshqaruv knopkalari tepada, Bluetooth, Chip, fleshka, AUX hamma funksiyalari bor do'stlar. USB-larigacha. Xo'p, qo'shimcha mikrofon, simli mikrofon hammasiga tushadi do'stlar, kolonkalarimizni. 70-11 imizni 1 million 950 ming qilardik do'stlar. Mana chiqarishi nihoyatda moshni buni ham. Bu ham gigant hisoblanadi do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hop, mana bunisi esa 12-21 do'stlar. Bu ham katta kolonka, 200 wattlik do'stlar. Mana bular esa 300 va 350 wattlik kolonkalarimiz. Bu esa 200 wattlik kolonkamiz 12-21. Pulini xudo xolasi chiroyli qilib beramiz buni ham do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Hop, buni narxini do'stlar, 1 million 800 ming so'm qilardik do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dastavkasini kelishib qolsak bo'ldi do'stlar. 12-21. Xo'p, mana bu esa Ender 12-12S. Bu ham monster gigant kolonka do'stlar. Buni sveta muzikalari ajoyib mana do'stlar. Yon taraflari ritmga qara, muzikani ritmiga qara. Nihoyatda zo'r effekt beradi. Ender 12-12S modelligi professional mana bunday ajoyib mikrofonlari bilan. Boshqaruv knopkalari tepada, bu ham basvi kolonka, basvi dinamikalar do'stlar. Gigant kolonka Ender 12-12S modelligi, yoni shu ritmga qarab o'ynaydi, muzikani ritmiga qarab. Albatta sveta muzikalarni o'chirib qo'ysa bo'ladi. Ham akkumulyator, ham 220 do'stlar. Xo'p, narxini esa buni 2 million 300 2 million 300 qilardik do'stlar buni ham. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dastavkasini kelishib qolsak bo'ldi do'stlar. Xo'p, bu esa do'stlar Kolaf modelimiz, 21-26 modelimiz. Tepada mana yonadigan bir sveta muzikasi tepaga ajoyib effekt beradi do'stlar mana. 21-26 Kolafimiz, bu ham dinamikalar moshni mana. Ko'rishlaringiz mumkin, ajoyib sveta muzika, ikkita mikrofoni bor. Bunda ham faqat yon tarafini hisob qo'ygani karmashkasi bor. Xo'p, buni narxini do'stlar 2 million 100 ming so'm qilardik do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Buni ham dastavkasini kelishib qolsak bo'ldi.
Bu ham gigant monster kolonka. Katta kolonka dostlar, qo'ng'iroq qilasizlar. Xo'p, mana endi esa mana bu GBZ 12-17 modelimiz edi. 12-17 modelimiz kattasi bu GBZ'ni. Katta ikkita mikrofon, ikkita dinamikasi bor. Nihoyatda chiqarish toza buni. Endi GBZ bilan soqdi. Hurmatli obunachilar, o'zlaring bilsalaring kerak, nihoyatda zo'r chiqaradi. Mana bu boshqaruv knopkalari tepada joylashgan, hamma effektlari bor. Bluetooth, fleshka, AUX, kichkina mini chiplar, simli mikrofonlar o'zida ham mana bu qimmatbaho professional mikrofonlari bor. Mana bu joyi ko'tariladi, sekin sudrab ketsa ham bo'laveradi do'stlar. Xo'p, do'stlar, buni narxini 2300 qo'ydik buni ham narxini do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. 12-17 kattasi do'stlar GBZ'ni. Mana bu esa sok modelimiz. İkkita professional mikrofoni bilan boshqaruv knopkasi tepada do'stlar. O'xshab ketadi bir-biriga. 838 imiz narxi. Do'stlar, 2300 ming so'm buni ham. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. 838. Mana bu esa 828 modelimiz do'stlar. Buni ham boshqaruv knopkalari tepada professional mana bunday juda ham ajoyib chiroyli mikrofonlari bilan karaoke xullas hamma narsa qilsa bo'ladi. Bluetooth, fleshka, AUX hamma funksiyalari bunda ham bor do'stlar. Xo'p, narxini 2 million 200 ming so'm qo'ydik do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Mana savozorg'odan ko'rsatay do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Ha, mana bu esa GBZ 1006 do'stlar. 1006 boshqaruv knopkalari mana tepada joylashgan. Bluetooth, chip, fleshka, AUX hamma funksiyalari bor. İkkita professional mikrofoni bilan do'stlar. Narxini esa 1 million 800 ming so'm qo'ydik do'stlar. GBZ 1006 imiz do'stlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Xo'p, mana bu juftimiz bor do'stlar. Bu ham rezinovi dinamikalik. Buni narxini esa juftimizni 1 million 400 ming so'm qo'ydik. Rezinovi dinamikalar do'stlar. Kolonkasi rezinovi. Xo'p, 220 primoyga ishlaydi. Bunda komplektda mikrofon yo'q, mash turishi do'stlar. 1 million 400 ming so'm do'stlar. Dastavkasini kelishib qolsak bo'ldi do'stlar. Xo'p do'stlar, hurmatli obunachilar, kimga qiziq bo'lsa mana shu gigant monster kolonkalarimiz bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Dastavkasini o'sha aytib o'tganimdek kelishib qolsak bo'ldi do'stlar. Monster kolonkalarga gigant bahaybat kolonka katta bo'lsin, dinamikalari katta, baslari zo'r chiqarsin desalaring, mana bu oldi turgan kolonkalar tavsiya qilaman. Nihoyatda moshni kolonkalar do'stlar. Yana bir bor tez eslatib qo'yaman. 15-26 imizni narxini do'stlar. 2 million 600 ming so'm qo'ydik 15-26 imizni. 12-26 imizni do'stlar. Narxini 2,5 million so'm qo'ydik do'stlar. Xo'p, 70-22 imizni do'stlar, narxini 2 million 350 edi, 2 million 300 ming qo'ydik do'stlar. Biz obunachilarimiz uchun 70-22, 70-11 imizni esa 1 million 950 ming so'm qo'ydik do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. 12-12 SMZ do'stlar, ikkita professional mikrofoni bilan buni narxini 2 million 300 ming so'm qo'ydik do'stlar. Xo'p, 12-26 kolonkamizni, kolafimizni 2 million 100 ming so'm qo'ydik. 12-17 imizni 2 million 300 ming so'm, sok 838 imizni 2 million 300 ming so'm qo'ydik do'stlar. Mana bu kolonkamizni, sok 828 imizni 2 million 200 ming so'm. 1006 GBZ'mizni esa 1 million 800 ming so'm qo'ydik do'stlar. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlar shu ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar. Biz esa imkon qadar pochta orqali BTS, Active Express, Yumu Express pochtalaridan dastavkasini arzonroq chiqarib berishga harakat qilamiz do'stlar. Nomerlar ekranda bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakazni beraverasizlar do'stlar. Juda ham chiroyli narxlarda, aksiya narxlarda qilib qo'ydik do'stlar. Qo'ng'iroq qilsalaring, biz albatta dastavkasini kelishgan holda qilib beramiz do'stlar. Bizni kanalimizdan uzoqlashmanglar do'stlar. Qiziqarli videolar, hali yangi kolonkalarimiz keladi. Albatta sizlar uchun tanishtirib o'tishga harakat qilamiz do'stlar.